Erkeklerde uçraydıgan kesellik, prostata şamollaşı, prostata bezi yallıqlanışı, peşopka tez tez katlaş, tomçılaş, açışış, ikilamçı bepüştlik, cinsi zayıflik, tez boşanıp koyuş halatları küzatılsa, darhol Türkiyelik urolog Yunus Tur bilan bağlanıp öz muammolaringizga barham berin. Malumot uchun 55 kodu bilan 503-2200 rakamlariga qo'ng'iroq qiling. Hayit kancha Turfa olam kanali nomidan murojaat qilgan bemorlarga chegirmalar mavjud. Şu mahsulotni Turfa olamdan olib ichdim, zo'r ekan. Shoshiling, 55 kodi bilan 503-2200. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. RIA agentligining Rossiya mudofa vazirligiga tayanib axborot berishcha 9-oktyabrdan 10-oktyabrga o'tar kechasi Kurskdagi Rossiya qo'shini Ukrainaning Kursk viloyati hududida eng ko'p askari va harbiy texnikasi to'plangan Pokrovskiy qishlog'ini o'z nazoratiga oldi. Hududdan chekingan Ukraina qo'shini esa RIAga ko'ra Pokrovskiyga 10-oktyabr kuni yana bir marta qaytishga majbur. Sababi qishloqqa olib boruvchi asosiy trassa bilan o'rmonli zona atrofi Ukraina armiyasi askarlari o'liklariga to'lib ketgan. To'g'rirog'i Kiyev qo'shini o'z safdoshlarini o'liklarni olib ketish uchun ham 10-oktyabr kuni Pokrovskiyga qurolsiz qaytish huquqiga ega. Ukrainaning strana agentligini tasdiqlashiga ko'ra, Pokrovskiy qishlog'i o'z-o'zidan Rossiyaga qaytarilgani yo'q. Boyisi hudud mudofasida qolgan qo'shinga havodan hech qanday yordam yetib kelmadi. Rossiya esa Kursk viloyati o'z hududi sanalgani bois havodan Ukraina qo'shiniga juda og'ir zarbalar berdi va Kiyev armiyasi yirik sonlardagi qurbonlardan keyin chekinishga majbur bo'ldi. Endi Ukraina armiyasini Ukraina frontidagi bir kunlik mag'lubiyatiga to'xtalamiz. Hafta ko'zgusi agentligini ma'lum qilishcha 9-oktyabrdan 10-oktyabrga o'tar kechasi Kiyev qo'shini Dzerjinsk bilan Donetskdagi Zolotaya Niva qishloqlarini tashlab qochishga majbur bo'ldi. Undan keyin Bagayavlinki qishlog'i ham Rossiya nazoratiga o'tish ostonasida turibdi. Tsukurinoda esa 9-oktyabr kuni Rossiya armiyasi o'z bayrog'ini o'rnatib, Novodanilovka qishlog'i tomon yurish boshladi. Bir so'z bilan aytganda Ukraina 24 soat ichida taxminan 5ta yo'nalishda 100%lik mag'lubiyat qayd qildi. Endi Ukrainani qayta ta'mirlab bo'lmaydigan ahvolga kelgan gidroelektr stansiyalari haqida qisqacha so'z yuritamiz. Diqqat bilan eshiting. 1+1 telekanaliga Ukr gidroenergiya kompaniyasi kuzatuv kengashi raisi Valentin Gvozdin 9-oktyabr kuni bildirishicha, hozir Kiyev haqiqiy sonlarni G'arbga, xususan Yevropa ittifoqi bilan Oq uyga to'liq faktlar bilan taqdim qilib bo'ldi va Yevropa ittifoqi Ukrainani energetika bo'yicha yuzaga keladigan halokatli tanqislikdan qarib qolish choralari ustida ish boshladi. Valentin Gvozdiga ko'ra, Rossiya urush boshlangan kundan e'tiboran to bugungi kunga qadar Ukrainada mavjud bo'lgan gidroelektr stansiyalarini 94%ini ishdan chiqarib bo'ldi. Aniqrog'i, Rossiya Ukrainani 94% gidroelektr stansiyasidan mahrum qildi. Valentin Gvozdiga ko'ra, birgina Xerson viloyatida 74% gidroelektr stansiya yakson qilingan. Zaporojye viloyatida ayni paytda bor yo'g'i 30% gidroelektrostansiya faoliyati davom etmoqda. Qolganlari Rossiya tomonidan yo'q qilingan. Ukr gidroenergiya kuzatuv kengashi raisi Valentin Gvozdiga ko'ra, agar qishga qadar Kiyev bilan Brussel va albatta Washington mazkur masalaga yechim topmasa, vaziyat Ukraina uchun, xususan uni qolgan aholisi uchun qish faslida fojiaviy ko'rinish kasb etadi. Endi Zelenskiyni g'alaba rejasi haqida to'liqroq axborot beramiz. Britaniyaning Bloomberg agentligini bildirishicha, 9-oktyabr kuni Zelenskiy Xorvatiyaning Dubrovnik shahrida bo'lib o'tgan sammitda o'zini g'alaba rejasini bir qismini oshkor qilgan. Unga ko'ra, nimaymish Kiyev urushda g'alaba qozonishi uchun birinchi navbatda NATO Ukrainani o'z tarkibiga olish kerak va Zelenskiyga ko'ra, Kiyevning harbiy alyansga qo'shilishi Rossiyani to'g'ridan-to'g'ri mag'lubiyat uchraganidan daraklik berarmish. Eslatib o'tamiz, 12-oktyabr kuni Germaniyada Ramstein formatida Ukrainani qutqarib qolish uchun tashkil qilingan sammit Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Milton to'foni sababli bekor qilindi va Zelenskiy 11-oktyabr kuni o'zini g'alaba rejasini birinchi navbatda Rim papasiga, keyin esa Germaniya kansleri Olaf Scholz bilan Germaniya prezidenti Steinmeierga taqdim qildi.
Olaf Scholz bilan Steinmeier'dan esa qandaydir yangilik chiqishi qiyin gap. Sabab ular Bidenni ko'rsatmasi va buyrug'isiz hech qachon hech qanday qaror qabul qila olmaydi. Achinarlisi shuki, butun Yevropada shunday va bu endi dunyo uchun sir emas. Turfolan bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.